Олигарх Авто обуначылары, биз айтаман го ар дайым, мен машина алганда, машина сатканда 100% tekshirib olaman deyman. Aytaman, kuzov рентген va прачка halol tekshirib beradi deb. Shura keldik. Captiva'ni oldik hozir. 100% diagnostikasi, пробег i, kuzovini tekshirib olaman hozir. Atush, o'zing mendan oladigan odamni halolini ko'rsatib, net. Tablosi almashgan dedi. Halol пробег 150 ming deb biz aytib turibdi. Qani ko'ramiz. Tabloda 52 ming ko'rsatib turibdi lekin. Kuzov rentgen, kelaverasiz, eng ishonchli tanlov deydi-ku. Очистка to'liq turibdi hozir. Tekshirib, motor, sator, ошибка boshqasi bor. Doğru 130 yurgandi. Ha, 80 ming пробег qaytarilgan, tabloda 52 ming. Tabloda 52 ming ko'rsatib turibdi, bu yoqda 80 ming qaytgan. O'xshashunda 130 ming chiqarib turibdi, to'g'rimi? Mashinamiz 130 ming yurgan o'xshaydi jami. Avayna 130 ming yurgan mashinamiz, o'zi halol yurgan пробег, lekin tablo 52. Ko'rdingizlar bu narsalar, ko'rasizlar. Endi ustini tekshir. 180. 180. Laka krontokkasi, kraskasi nima zatda? Oldingi ishlari. Politika politika mashinada. Oldingi ishlari. Oldingi kapot. Oldingi kril. Oldingi qo'lgangalari. Oldingi eshik. Qo'yib ishlab turgan. Politika ishlar. Shu qo'ygan endi ishni narsasi qo'yib turadi. Boshqa kosmetika. Orqa kril. Berimi? Ha, bu endi gap. Kosmetikani yetib. Kosmetikani yetib. Kraska bo'lmasa bo'ldi. Родной. Artush, ko'rding 100% родной chiqdi. Пробег in necha qaytarilgan ekan? 80 ming qaytgan. Bu yoq aytib berdi. Shu 130 ming, 150 ming yurgan dedi. Endi aytganini chiqdi. Tabloda 52 ming, lekin o'zi halol qaytgan 80 ming qaytgan. Общий 130 ming пробег chiqdi. Aytganim bo'ldi. Bo'l. Bundan oldingi egasi qaytargan lekin. Biza halolni aytib turibmiz. Bo'ldi, endi biza halolni qo'yamiz. Tablo 52 ming, o'zi asli пробег i, haqiqiy halol пробег i 130 ming obunachilar. Ochishni o'zi 100% tekshirib, rentgen edib, diagnostika deb berdi. Ko'rasizlar. Aytaman, eng ishonchli tanlov ne? Shu братишка niki kuzov rentgen deydi-ku, hamma narsani ko'rsatib beradi.